Dunyoda kechayotgan pandemiya vaziyati barchani ogoh bo'lishga, sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilishga undamoqda. Oddiygina niqob taqish, tez-tez antiseptik vositalardan foydalanish, ijtimoiy masofani saqlash kabi oddiy amallar bilan inson o'zini ushbu kasallikdan himoyalashi mumkin. Biroq afsuski, barcha ham bunga e'tiborli emas. Farg'onadagi epidemiologik vaziyat va maxsus reyd tadbirlaridan muxbirimiz xabar beradi. Bugun Farg'ona viloyatining 10 umumta'lim maktablarida koronavirus infeksiyasini yuqtirib olganlar aniqlanganligi bois masofaviy o'qitish tizimiga o'tildi. Bu esa Farg'ona viloyatining qaysi hududlar kesimiga to'g'ri keladi? Mutaxassis izoh beradi. Darhaqiqat, hozir kunda viloyatimizda 10 umumta'lim maktablari onlayn o'qitish tizimiga o'tkazilgan bo'lib, bularning 8-tasi Farg'ona shahridan, bittasi Oltiariq tumanidan hamda bittasi Quvasar shahriga to'g'ri keladi. Milliy gvardiya va ichki ishlar boshqarmasi xodimlari viloyat sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik va jamoat salomatlik xizmati boshqarmasi tomonidan tashkil etilayotgan targ'ibot tadbirlari davomida ushbu yo'nalishdagi ko'plab kamchiliklar ko'zga tashlanmoqda. Bu Farg'ona shahridagi metan gaz quyish shoxobchasi, karantin talablari va ijtimoiy masofani ogohlantiruvchi belgilar, e'lonlar yo'q. Xodimlarni niqobli rejimga to'liq amal qilmasligi va antiseptik vositalar to'liq emasligi yuzasidan mutasaddi xodim ogohlantirildi. Shu hududdagi supermarket, savdo-sotiq jarayonida masofani saqlash va qo'lqoplardan foydalanish haqida yozma ogohlantirildi. Shahar markazidagi Ahmad Farg'oniy nomidagi istirohat bog'i, mavjud attraksionlar ko'zdan kechirildi. Karantin talablari qo'pol ravishda buzilish holatlari yuzasidan tashkilotchilar yozma ogohlantirildi. Hozir mana bizga albatta siz xodimlari, ichki ishlar xodimlari kelishdi. Milliy gvardiya xodimlari kelishib, bizga mashlar to'g'risida bizga ancha tushuntirishlar berishdi. Bu tushuntirishlarga hisobini olib, ularga javoban yana imkon darajasida ishlarimizni kuchaytirishga harakat qilamiz. Shu hududdagi tijorat banki, mutaxassislar bank xodimlarining mijozlarga xizmat ko'rsatishda karantin talablariga rioya etilishi yuzasidan monitoring olib bordilar. Hozirgi holat bo'yicha mana muassasaga kirganingizda ijtimoiy masofa bo'yicha belgilar qo'yilgan, karantin qoidalari bo'yicha, lekin kirganimizda muassasada o'sha mijozni qo'liga antiseptik ishlov berish, temperaturani masofadan o'lchash bo'yicha pirometr vositalari bilan ta'minlanmagan. Ayrim xodimlarimiz tibbiy niqobsiz mijozlarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shuning uchun talabim shu karantin qoidalariga to'liq rioya qilgan holatda ishlashlarini so'raymiz. Yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan bank rahbariyatiga tushuntirish ishlari olib borildi va shunday holat takrorlanganda o'rnatilgan tartibda chora ko'rilishi yuzasidan ogohlantirildi. Mutasaddi idoralar hamkorligida tashkil etilgan ishchi guruh a'zolarining shahar va tumanlarda karantin talablariga amal qilinishi yuzasidan targ'ibot tadbirlari davom etmoqda. Gulnora Yunusova, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.